bu kiyimler sizi bu izi yine yan pasroq ko'rsatadi. Bu pas ayollarımız uchun eng tashqi ko'rinishda qilinadigan katta xato bu katta-katta printlardan foydalanish. Yoki bo'lmasam, obrazda kontrast ranglardan to'g'ridan-to'g'ri foydalanish. Masalan, tepa qismiga qora, pastki qismiga oq. Yoki tepa qismi qizil, pastki qismi qora, misol uchun. Ana o'sha narsa ham bo'yni juda ham past ko'rsatib qo'yadi. Yoki katta-katta printlar, katta-katta naqshlar, umuman proporsiyani to'g'ri qilmasdan noto'g'ri proporsiyalar bilan figurani ko'rsatsam, bu bo'yni past ko'rsatadi. Endi ularga beriladigan tavsiyalar, asosiy tavsiya tepa-pasti bir xil ko'rinadigan kiyimlar kiyish, oldida vertikallar hosil qilish, misol uchun kofta ustidan pijak, oldi ochiq misol uchun, yoki tepa-pasti bir xil rangdagi kofta yubka yoki ko'ylak yoki kostyum shim misol uchun. Printlardan, ya'ni matoga chizilgan naqshlarni maydalaridan foydalanish va minimum foydalanish. İloji boricha katta-katta aksessuarlar, katta-katta taqinchoqlardan foydalanmaslik. İloji boricha katta hajmdagi sumkalardan foydalanmaslik. Mana bularning hammasi bo'yini yana ham past ko'rsatadi. Qizlarimiz aksincha o'ylashadiki, kabluk baland oyoq kiyim kiysam baland ko'rinaman, yoki o'zimga bir o'lcham katta kiyim kiysam balandroq ko'rinaman deb. Birinchi o'rinda inson o'zini qabul qilish kerak. Alloh biz qanday bo'lishimiz kerak bo'lsa, shunday qilib yaratib qo'ygan o'zi. Uni boricha qabul qilib, o'sha oyoq kiyimingizni kiying, o'sha tanlayotgan kiyimingizni kiying, faqat uni ozgina deb bilan tanlasangiz yetarli deb o'ylayman.